Mahalliy xabarlar bilan davom etamiz. Bir necha kun avval dasturlarimiz orqali Jizzax viloyatida kishi hayratini oshiruvchi hajmdagi qovoqlar yetishtirilgani haqida xabar bergan edik. Buni qarangki, bunday kattalikdagi oshqovoqlar yurtimizning bir nechta hududlarida keng tarqalmoqda. Qoraqalpog'istonning Amudaryo tumanidan tayyorlangan lavhamizda ham shu mavzuga to'xtalamiz. Amudaryo tumanining Qaraman ovul fuqarolar yig'inida istiqomat qiladigan yurtdoshimiz Jangavay Sultonov har yili o'z tomorqasida poliz ekinlarini yetishtirib keladi. Lekin u yil 12 oy davomida ekin maydonlarida mehnat qilishdan charchamaydi. Yangi navlarni yetishtirishni o'rganadi. Bu yil ham yaxshi niyatlar bilan oshqovoq yetishtirdi. Natija esa uning o'zini ham lol qildi. Chunki eng kichik oshqovoqlarning og'irligi 25-28 kg, eng og'irlari esa 48 kg keladi. Ularni bir kishi joyidan qo'zg'ash ham mushkul. Pazardan bir qovoq urug'ini oldim. Mana shunday bir yetishdim onday bo'lib mana. Xudoga shukr. 40 kilo, 50 kilo atrofida arqasi. Ha, avvalam ekkanmiz, lekin bunchalik emas, 10 kilo, 15 kilolarni ko'rganman. Ha, bu bunchalik kattalarni endi bir yil ko'ryapmiz. Kelasi yil xudo xolasa buni ko'paytiramiz. Izlangan, intilgan va mehnat qilgan albatta shunday natijaga erishishi mumkin deydi lavhamiz qahramoni. Oshqovoqlarning ta'midan esa qo'rqmasangiz ham bo'ladi. Ular har qanday oshqovoqdan ham shirin, ham ekologik toza. Undan tashqari qalampir yegamiz, achchiq buruch, bolgar buruch, karam, palaz ekinlar shunday. Qovun xarmiz ham bolalar yegiday yegamiz. Qishloqda oddiy dehqonning tomorqasidagi hosil ona tabiatning naqadar ne'matlarga boy ekanligidan dalolat beradi. Biz esa faqat unga mehr bilan qarashni bilishimiz talab etiladi. Amina Qurboniyazova va Azamat Mirzabekov, Qoraqalpog'iston yoshlar.